قیامت کنگه ایمان قیامت کننگ بارلگگه کلتردگان دلیلر اکیگه بولنده برینسی نقلی دلیلر یعنی باشقالردن کلگن خبرلر اکینچی اقلی دلیلر نقلی دلیلر قسقه قلب ایترگنده انسانیت تاریخدگی برچه دینلر اتفاق قلشگن که انسان اولگندن سون قیده ترلده و بو دنیاده قرگن اشنرنین حساب کتابه بولده. اقلی دلیلرگه کسک برچه آدملر قدم گداره هم، حاضر گداره هم، سهراده گداره هم، شهرده گداره هم، حتی این چکه جایلرده یشیدگالره هم، علمیلره هم، علمسیزلره هم، o'zida ilhomga o'xshash bir maxfiy sezgi borligini biladilar. Bu sezgi aytadiki, bu dunyodagi hayotdan so'ng yana boshqa hayot bo'ladi. Unda hozirgi hayotda topilmagan adolat haqiqatga aylanadi. Har bir inson o'zining qilgan ishiga yarasha mukofot yoki jazo oladi. Mana shu haqiqatni juda ko'pchilik olimlar ta'kidlashgan. Hozirda g'arblik olimlarni gapini qabul qiladiganlar, o'shini tasdiqlaydiganlar ko'p bo'lganlari uchun biz g'arb olimlarining aytgan gaplaridan dalillar keltiramiz. Norman Bill ismli olim bu borada shunday deydi. Kishida o'rgandan so'ng yana hayot bo'ladi degan sezgining borligi qiyomat kunining haqiqatiga haqliligiga eng kuchli dalillardan biridir. Alloh taolo agar insonni biror narsaga qoniqtirmoqchi bo'lsa, o'sha fikrni uning qalbiga solib qo'yadi. Odamlarda abadiy hayotga intilish agar u dunyoda bo'lsa ham keng tarqalgan sezgidir. Bunga yengiltaklik bilan qarab bo'lmaydi. Biz intilayotgan bu narsa va chin qalbdan his qilayotgan bu narsa biror ishonchli asosning aks sadosi bo'lishi turgan gap. Bunday ulkan haqiqatlarga materialistik yo'l bilan, moddiy dalillar bilan yetishib bo'lmaydi. Balki aqida, ilhom va ruhiy sezgilar yo'li bilan ishoniladi. Ilhom haqiqatni ilmiy fahmlashda muhim omildir. Alloh insonni aqlli qilib, barkamol va ko'pgina narsalarga tayyor qilib, koinot sirlarini ochishga qodir qilib yaratdi. Shunday oliy martabaga ega bo'lgan inson boshqa aqlsiz, idroksiz, iste'dodsiz hayvonlar kabi holga tushib qolishi to'g'ri emas. Balki to'g'ri yo'l shuki, inson bu dunyodagi hayotdan so'ng yana qayta tirilib, o'z amallarining samarasidan bahramand bo'lishi kerak. Agar Alloh taolo insonga turli qobiliyatlarni berib qo'yib, so'ngra beparvo tashlab qo'ysa, bu ish behikmat bo'lib, adolatdan ham uzoq bo'lgan bo'lar edi.